assalomu alaykum aziz do'stlar shuni bilib qo'yingki shavkat mirziyoyev o'zbekiston uchun hamma narsani qilyapti shavkat mirziyoyev o'zbekistonni butun dunyoga tanityapti shavkat mirziyoyev o'zbeklarni butun dunyoga tanitayapti shavkat mirziyoyev o'zining xalqi uchun jonini berib dam olmasdan ishlayapti faqat uning atrofidagilar uning aytganini deganini qilishmayaptilar deb o'ylaydiganlar shuni bilib qo'yingki shavkat mirziyoyev ham qachonlardir ana shu uning atrofida deysizlaru ana shularning safida bo'lgan bu gaplarni aytishimning sababi bugungi videomiz aynan ana shu shavkat mirziyoyev haqida bo'ladi shavkat mirziyoyev ham atrofida bo'lgan prezidentning atrofida bo'lgan ana shu vaqtdagi bo'lgan voqealar haqida bo'ladi shavkat miromonovich mirziyoyev bir ming to'qqiz yuz ellik yettinchi yil yigirma to'rtinchi iyulda tojikiston respublikasi yaxtan qishlog'ida tug'ilgan millati tojik yaxton qishlog'ining nomi tojikcha yaxdon ya'ni muzlatgich so'zini bildiradi chunki u yerda har doim kuchli shamol esadi ayniqsa qishda juda ham kuchli sovuq shamol esadi iqlim va sanitariya sharoitlari og'ir bo'lganligi sababli o'tgan asrning 60 yillar o'rtalarida shavkat mirziyoyev oilasi bilan o'zbekistonning zomin tumaniga ko'chib kelishadilar yangi yashash joyida mirzayayevning oilasi o'zlarini o'zbek deb tanishtirib mahalliy zavdogonlarga xizmat qila boshlashadilar va shu tariqa aholi ishonchiga kirishadi og'ir bolalik va yoshlikdagi qiyinchiliklar pastlik majmuasini shakllantirdi bu esa uning keyingi hayotining barcha sohalarida aks etdi hokimiyat sari birinchi qadam hokimiyatdagi mehnat faoliyatini bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda toshkent shahar mirzo ulug'bek tumani ma'muriyat boshlig'i sifatida boshladi balanssiz xarakterga ega bo'lgan mirziyayev o'zining janjalkashligi va fitnaga moyilligi bilan ajralib turardi o'zini juda aqlli deb bilgan mirziyoyev qo'l ostidagi yoki o'zidan past darajadagi odamlar bilan muloqot qilgan vaqtida ularga qo'pol so'zlar ishlatishni yoki ularga qo'l ko'tarishni juda yaxshi ko'rardi buning isboti sifatida bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi yilda sodir bo'lgan voqeani misol keltirib o'tamiz tuman boshlig'i bo'lib ishlayotgan vaqtida u shaxsan o'zi yetmish yoshli nogiron qariyaning garajini buzishga keladi qariya o'z mulkini himoya qilib boshlagach mirziyayev uni so'kib itarib yuboradi nogiron yerga yiqiladi uning zaifligidan foydalangan mirziyayev qorniga bir necha bor tepadi bu bo'lgan voqealarga guvoh bo'lgan qariyaning umr yo'ldoshi yurak xurujiga uchrab bir necha kundan keyin vafot etadi bu xo'rlik va xo'rliklarga chidolmagan keksa nogiron adolatga erishish uchun fuqarolik ishlari bo'yicha mirzo ulug'bek tumanlari aro sudiga mirziyayev ustidan shikoyat qiladi ammo mirzayayev jazodan qutulib qoladi bu adolatsizliklarga chidolmagan keksa nogiron yolg'izlik va qashshoqlikda vafot etadi bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yilning sentyabridan ikki ming uchinchi yilning dekabrigacha mirziyoyev jizzax va samarqand viloyatlarining ma'muriyati boshlig'i bo'lib ishlagan bu mintaqalarda ishlagan paytida ko'plab yirik korxonalar bankrot bo'lgan mirziyoyevning boshchiligida qimmatbaho uskunalarni qo'shni tojikiston va qozog'istonga sotilgan barcha daromadli bizneslar mirziyoyevning yaqin qarindoshlariga o'tgan bunaqa ishlar odatiy e, odatiy holga aylangan agar kimdir bu ishlarni noqonuniy deb ularning ustidan shikoyat qilmoqchi bo'lsa qamoq jazosi bilan jazolangan mirziyayev bu jinoiy yo'llar bilan yig'ilgan boyliklarni prezident karimovning rafiqasi tatyana karimova va poytaxt maxsus xizmatining yuqori martabali rasmiylari rustam inoyatov va abdulaziz komilov bilan bo'lishgan ular o'z navbatida sodir etilgan barcha jinoyatlarga ko'z yumishganlar va mirzayevning martabasini yuqoriga oshirishga o'z hissasini qo'shganlar jizzax viloyati paxta terimi paytida maktab o'quvchilarini yomg'irda paxtaga olib chiqmagan direktorni o'lgunicha uradi shunga o'xshagan yana bir holat bug'doy yig'imi paytida mirziyayev shaxsan o'zi dalaga kelib allaqachon planni bajarib ulgurgan fermerlarning ortiqcha hosilini olib qo'ygan allaqachon nimani planni bajarib ulgurgan bitta ayol mirziyoyevga ortiqcha hosilini berishdan bosh tortadi bundan g'azablangan gə mirziyayev ayolni uradi ayol ishlab turgan kombaynning pichoqlariga yiqilib voqea joyida vafot etadi bunaqa voqealar o'nlab keltiramiz desak ikki ming uchinchi yil dekabrida karimov mirziyoyevni mamlakatning bosh vaziri etib tayinladi aynan ana shundan boshlab hokimiyatda hujum zo'ravonliklar boshlandi hatto ayollarga nisbatan ham bu zo'ravonliklar oddiy holga aylandi ikki ming to'rtinchi yil o'zbekistonda korrupsiya avc olgan bilen, yili bo'ldi katta kuch va homiylar bilan mirziyoyev o'zining korrupsion faoliyati ko'lamini sezilarli darajada oshirdi mirziyoyev karimovga har yili millionlab ish o'rinlari ochilyapti deb hisobot berardi va bu ishlari uchun davlat byudjetidan yuz millionlab dollarlar ajratilardi lekin bu pullar keyinroq talon taroj qilinardi e, bu hammasi qog'ozda edi buning yaqqol isboti o'zingiz bilasiz hozirgi vaqtda e, butun dunyo bo'yicha o'zbekiston boshqa davlatlarga mardikor yetkirib berishda birinchi o'rinda Mirziyev va uning hamtovoqlari olib borgan sabotaj va o'zbeklarga qarshi siyosati tufayli o'zbekiston iqtisodiyoti va qishloq xo'jaligi tanazzulga yuz tutdi bilimli va malakali kadrlar mamlakatni tark etdi o'zingiz juda yaxshi bilasiz kimlar ekanligini ikki ming beshinchi yil andijon voqeasi uh, bu yerda ham u kishining roli juda katta ikki ming to'qqizinchi yil mirziyoyev boshchiligida sardoba suv ombori qurilishi boshlandi uning qiymati to'rt yuz to'rt million dollarni tashkil qiladi va asr qurilishi deb ataldi islom karimovning to'satdan o'limi kremlning o'zbekistondagi nufuzli agentlari rustam inoyatov va abdulaziz Kamilovlar 2016 yilning yanvar oyidan boshlab karimovning xizmat xodimlarini almashtirishni tashkil qilishdi va bu avgust oyining o'rtalariga qadar to'liq yakunlandi 2016 yil 27 avgustda karimov insultga uchradi 2016 yil 2 sentyabrda mirziyoyev va uning sheriklari qonun va barcha insoniylik me'yorlarini buzgan holda karimov tanasiga ulangan qurilmalarni uzishdi davolanishni to'xtatishga qaror qilishdi garchi bu ishni bemorning eng yaqin qarindoshlari qabul qilish kerak edi o'zbekiston konstitutsiyasining 96 moddasiga binoan agar mamlakatning amaldagi prezidenti o'z vazifasini bajara olmasa uning vazifasi vaqtincha senatga yuklanadi va uch oy ichida mamlakat prezident saylovini o'tkazishi kerak ikki ming o'n oltinchi yil sakkizinchi sentyabrda o'zbekiston respublikasining senat raisi nigmatulla yo'ldoshev mamlakatning asosiy qonunlarini inobatga olmagan va vaqtincha prezidentlik lavozimiga o'zini tayinlagan mirziyoyevni qo'llaydi ma'muriy resurslarning barcha kuchlaridan foydalangan holda e, muddatidan oldin o'tkaziladigan saylovda g'olib chiqadi ikki ming o'n oltinchi yil o'n to'rtinchi dekabrda parlament palatalarining yig'ilishida qur'on kitobini ushlab qasamyod qabul qiladi konstitutsiyani buzgan holda hokimiyatni egallab oladi o'zbekiston respublikasi prezidenti zimmasiga yuklatilgan vazifalarni vijdonan bajarishga tantanali qasamyod qilaman ona xalqimga ta'zim qilaman ikki yil 6 sentyabrda mamlakatga xususiy tashrif va islom karimov ustiga ziyorat qilishga kelgan putin qo'llab quvvatlashi natijasida erishilgan hokimiyat edi bu shu paytdan boshlab o'zbekiston tashqi va ichki siyosatining asosiy qarorlarini faqat kreml bilan maslahatlashgandan keyingina qabul qilinadi shunday qilib toshkent to'liq moskva nazoratiga o'tdi aziz do'stlar videomizni ana shu yerda to'xtatib turamiz Hal davomi bor davomini keyingi videolarda chiqaramiz xudo xohlasa hozircha xayr ko'rishguncha